Umida ismlari. Здравствуйте, здравствуйте. Orqada kim? Hozir ham tanishtirdik. Salom. Salom, salom. Salom qizlar sizlarga. Salom. Ortizdagi aktyorni ikkinchi rejissyorimiz. Suhrob aka. Xormela, mana bu meni akam bo'ladi ortiq. 28-28 sizlarga xormela edi. Oz qo'shamiz, xo'shamayapti. Arzani turtdi, mana guvohlarim bor ortiq. Sizda Wi-Fi mi? Ha? Ani men qo'shilmayapman. Qaddamlar arzani deb turtdi boydan ber. Yaxshi. Xo'p, kenja, nima masala? Qo'shilmaslar. Suhrob Kenjayev, men ham qo'shiqchi, ham aktyor. Sport tariqasida bugun kirib Suhrob Kenjayev orzuyimsan. Nomerlari 99. Eslatar yoki tullar taronasini tinglashingiz mumkin va baho berishingiz mumkin. Yomon bo'lsang tinglanglar oxirigacha. Hurmat, hurmat qilgan holda birov ijodini. Menda internet yozardi. Oy xudoyim, o'zingizga ishlaga omad, Qirg'izistonga alangalik salomlar. Ne lazım? Nerede tam? Nasır Halisa, cigarçı çatma yapsam mı, diç misin? Tamam. Güzel misin? Salam. Hoş geldin, gelin salam. Ne? Saidov. Nosir qo'shilmayapti-ku, boydan beri ajralib turibdi. Mani qo'shoring deb yozishdi. Ko'rdim, shu qo'shilmayapti. Bekorchilikmi? Yo'q, bekorchilik emas. Syomka payti hozir. Kariya galangali salomlar. Sekret. Assalomu alaykum, Moskvadan. Qo'shingiz, qo'shingizga o'xshaydimi asarlarim? Конечно, o'zlaring. Mandan so'rang, mandan. Guvoh, mana guvoh, grimyorimiz. Tinch, rahmat. Nosir qizingni olib qo'y. Привет. Otjanda. Salom, Farhona aka. Ana qilishmasin, sen hech qora qilishmasin. Keyin odam qo'shiladi. Qotibdi. Bu like bosh. Like bosh shot, yo'q. Shunday. Qizlarga salom aytib qo'y. Sizlarga salom aytib o'tdi mana. Yaqin ham, akam ham do'stim. Sizga ham salom. Yoningdagi chiroyli qizlarga. Bu ana do'stona kelay.
Здравствуйте всем, как настроение? Анон год. Все любили Марусчан. Челленджи не мед, да? Татара, да. Москва галенгер, да? А, очень более, да? Достан? А? Чем тара? Мой Достан? Че? Достан вообще? Масызги на мед, да? Окей, он фарзандыны назар туттым, зевген кызы эмес. Mana ani bola, mana ani bola. Edadi, shoh etadi, kichik-kichik qilib, boysina yozadi dedi. Aytman, ularning ishga nima aloqasi bor qizlar sizlarga? Tojikistonga alangali salom. Ortiq boytamir, ajdanib turibsan, qo'shilmayapti nimagadir, qotibotdi. Umida aktrisasiz emasmisiz? Amerikaga alangali salom. Neyse adam görüldü. Brüz. Kam. Ne kam biz mi? Şu Brüz'ü bir ağrım anladı. Burma'yı bildi. Bak bir şıkkı mı? Brüz'ü bir ağrım mı? Dur, bir şıkkı mı? Vadi ve stokka alın gel salam. Oshpazlikni bilasiz, mana syomka paytida o'rganganmiz. Kallacha turib. Hop, bir challenge dostonaga. Challenge ko'rsatdinglar deyaptilar. Muzikal qo'yib. Agar, shuvay. Yo, challenge mash Instagramda, mash sahifada ko'rasizlar buni. Mana Bishkekka alangalik salomda. Instagram tushib ham qiyin-da.